Men fast foodman, tez to'ydiraman, lekin tanangni tez charchataman. Meni ko'p yesang, vazning oshadi, oshqozoning qiynaladi va tanangda toshmalar paydo bo'ladi. Men gazli shirin ichimlikman, chanqog'ingni vaqtincha bosaman xolos. Aslida esa tishlaringni yemiraman. Tanangda ortiqcha shakar to'playman va semirishingga sabab bo'laman. Men chipsman. Mazaliman, lekin foydasizman. Menda tuz va yog' ko'p, qon bosimingni oshiraman. Va men sabab sendagi teri buzilishi mumkin. Men shokoladman. Kayfiyatingni ko'taraman, lekin qisqa vaqtga. Agar meni haddan ziyod ko'p iste'mol qilsang, quvvating tushadi. Tishlaring zararlanadi va yana boshqa ko'plab kasalliklarga sabab bo'lishim mumkin. Men uy taomiman. Tanangga kuch beraman. To'g'ri pishirilgan bo'lsam, mushaklaringni quvvatlantiraman va uzoq vaqt to'q tutaman. Biz mevalarmiz. Bizda tabiiy vitaminlar juda ko'p. Immunitetingni ko'taramiz, teringni chiroyli qilamiz va charchoqni kamaytiramiz. Men tuxumman. To'g'ri, arzonman, lekin juda foydaliman. Miya ishlashiga yordam beraman, mushaklarni mustahkamlayman va uzoq vaqt qorningni to'q tutaman.